Yo bolalar hammaga salom. Сегодняшний наш рабочий место. Будем подготовить вот так тесто. Короче, bugungi vlog o'rtoqlar ishxonada hozir ish jarayoni ketyapti. Sekin astalik bilan YouTube'ga qaytamiz. Bu yerda meni ichadigan bitsam charchagan muskullarni qayta tiklashga yordam beradi. Parashkoy holatda. Ertalab va kechqurun desa bo'laveradi. İşte ishlaydiganlar ham ko'proq o'sha nagruska qiladiganlarga to'g'ri keladi. Короче, shu xamirlarni qo'lda ezib yoyib katta qilib biz tayyorlaymiz. Shunday qilib YouTube'ga yana video qo'yishda davom etamiz. Sekin-sekin vaqtga qarab qo'ldan kelgancha montaj qilib rivojlanishda davom etamiz. Bugungi video vlog shunday bo'ldi. Sizlarga hammaga rahmat. Men esa bularni yoyishda davom etaman.